Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? 10 ming pul chiqmaydi наличный. Yetmayapti hozir. Ishdan haydashib yubordi. Tushmadim. Haydashib yubordi. Haydadi. Nega? Ozgina muammolar. Nima ish qilyapsiz? Shu SMM, internetda SMM ish. Aka, bir daqiqa mumkinmi? 10 ming chiqmaydimi? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? 10 ming so'm chiqmaydimi? Berib tura olasizmi? Yo'l kira yetmayapti hozir. Yetadimi? Да, rahmat, aka. Meni taniysizmi? Raisboyman. Taniysiz? Degan yaxshiligingiz uchun. Ha, серьезно, balkim ichida tosh bordir. Tarbin aka, sog' bo'ling. Ishlar yomon. Siz menga yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib,